Bolalar bugun. Hey yo, what's up, bolalar, bugun sizlar bilan Alijon Gaming skiningizni muncha o'zgartiraverasiz deganlar uchun. Men mana skin yoqib qolibdi. O'zi menga hamma skindan yoqib qolaveradi menga. Короче, akalar, bugun biz mana uyingiz nima bu? Boy bo'lib ketdingizmi deganlar uchun, да, конечно, men boy bo'lib ketdim. Esinglarda bo'lsa, u bir qachon o'tgan asrlar qo'ygan videoyimizda biz boyib ketuvdik, xazina topuvdik. Короче, kechagina mana shu uyni ham ustalar bitirdi, ukamnikini ham. Mana ekan ukam. Ukam. O'ynaga qarab xayol surib o'tirishdi, qaranglar. Qalaysan? Va nihoyat uyimiz bitdi. Aytmang. Mazza bo'ldi. Aytgancha yana anavi maktab bitdi deb eshituvdim, yurchi borib ko'rak. Sen siryapsanmi sen, bilasizmi? Balki xedabrin bo'lsa ham bajaramiz. Yur, hazillashdim. Hazil bu albatta, akalar. Yana biz kimnidir haqorat qilib, kimnigadir gapirib Kim birinchi borish? Emasmiz. Yo'q, men просто yuribman. Mana maktab ham bitibdi rostdan. Ha, men birinchi keldim. Satim yo'q deb. Bu yerda hali odam yo'qmi? Bir direktor joyi bo'lsa kerak menimcha. Yo, qorovul yoki direktor joyi. Urma. Bu nima bu? Ona til xonasi. Yaxshi, buchi? Bu musiqa xonasi. Musiqa Buni xonasi. qarang. O, menga yoqadi musiqa. Assalomu alaykum. Ha, men bunaqa, man bunaqa. Короче, akalar, bunda biz ana musiqa xonasida biz pianino chalsak bo'ladi. Pianino emas u endi. Endi yaxshi-da, yaxshi. Ivi vagoncha qo'yibman. Bo'ldi, короче, bu yerda hali ustoz kelmagan, chunki hali maktab boshlanmagan. Ketdik. Yozdirib olishimiz kerak biz. Menimcha ana shu Ha, shu maktabni sotib olay. Sotib olib bo'lmaydi bu maktabni. Maktab sotilmaydi. Maktab ta'lim berish uchun, maktab o'qish uchun berilgan narsa. Yur, ketdik. Ana menimcha qishloqda, mana. Ana nima edi? Baxki ana maktab direktori bu, yozdirilishimiz kerak, biz ham o'qishimiz kerak. Yo'q. Assalomu alaykum, qalaysiz, direktor? Ha, betarbiya, sen nega uryapsan? Sen nega menga qaraysiz deyapsan? Assalomu alaykum deyish kerak. Ha, xo'p. Короче, biz maktabga yozilmoqchi edik. Ha, xo'p, o'qimoqchimisan? Ha. Ha, o'qimoqchimiz. Sizdan javob so'raymizmi? Ha. I, bu nima qilyapti? Direktor, uyalmaysizmi siz? Yoshingizni qarang. Uyalmaysizmi? Ye, tavba. Ye, tamom. Ye, tavba, uyalmaydi mana bu ayollar. Bo'pti, короче, biz yozildik, to'g'rimi? Biz endi anaqa qilamiz, to'g'rimi? Urmagin. Ha. Men urmadim. Urmagin, jim o'tirgin. Yana. Короче, biz maktabda o'qiymiz, to'g'rimi? Urma, o'lib qoladi hozir direktor. Ha, dedim, mana qo'llaring, senlar ko'rishga ko'zim yo'q. Yur, ey, ko'rishga ko'zi, ochga o'qi yo'q ekan. San baqirma, Ketdik, короче. Urma dedim, ey. Videodamiz, ey. Ketdik, короче, kele. Так, ne, sen uyingga kir. Men uyimga kiraman. Biron nima Yaxshi qilamiz? o'tiring, yaxshi o'tiring. Jinnimsan? Yaxshi yotib turing deydi, kunduz bo'lib yotibdi. Men uxlayman. Voy, bola. Nega Ye. men bol Juda narsalarim kamga o'xshab ko'rinyapti. Men polizimni tayyor anaqa qilishim kerak aytgancha. Ish topolmayotgandim. Endi polizimni qilishga o'tib ketaman. Polizimni o'smabdi Ya, ham. men telefonim qani? Polizimni o'smabdi ham. Telefonim qani aka? Ya, telefoning bilmadim, meni ham telefonim yo'qolib qolibdi. Alo aka, topdim. Qani meni telefonim, qani? Men topib oldim. Yo'q, sen o'ynashyaptimi bola? Baxt keyin sen, men o'rog'im bilan mashinani buzib tashlayman. Qoch. Aytgancha, mana omborxonada narsalarimiz bo'lishi kerak edi. I, Mana bu yerdagi sandiqni olib tashladik, akalar, chunki tepaga chiqish uchun. Bu yerda pastidagi meniki, tepasidagi ukamniki. Qoch, bola, qoch, qoch, qoch. Ye? Bola, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar kanalimga. Yo, let's go baby. Kanalimda o'zi Jim, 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 jim. Urmang. Bo'ldi, jim. Kanalimda уже 36 ta obunachi bo'ldi, bo'ldi. Va nihoyat 20 ta obunachidan biz ham ko'tariladigan kun bor ekan. Urra, let's go, baby. Endi maqsad 40 ta obunachi. 40 ta obunachidan keyin 50 ta. Bu meni огород im, qoch. Meni? Sen огород ing. Oy. Sen огород ing boshqa joyda. Qo'y hammasini joyiga. Bu meni огород im. Огород imga tegma. Doniyor, огород imga tegma dedim. Qoching qo'yay. Voy, buzding mol, baqaka. Baqaka mol. Ey mol, darmiyet deydimi, nima deydi? O'shasan, короче. Mametga bitta yetmay qoldi. O'zimni polizimni o'smagan, hali qachon o'sadi? Urma deyapman. Rahmat, Rachel, rahmat. Yetil qo'yma, sen nega unga yordam berasan? Buzib tashladingizmi? Men buzmadim, yetil sakradi. Ey, kaltaysan, kalt. Siz ham qildingiz. Bu yoqqa endi sen. Valla kalla qo'ydi. Eshalasini buzib tashlagan hozir. Mol, sen deb yerlar ham уже ana, yetil yerga ham ana poliz o'sib qo'yibdi. Donaka. Qachi? Chik-chik qulflab oldim, kira olmaysiz. Donaka. Video Ey bo'ldi, bola. endi buyin. Ha? Vatanmi? Yo'q, nega qaytadan bo'ladi video olyapmiz. Ana endi bu yoqqa. Jonim ikkita qoldi, bor yo'q qol. Kaltaysan hozir. Bo'ldi, jim. Bo'ldi, bo'ldi. Короче, akalar, ukam nima qilyapti endi? Eshigini qulflab qo'yibdi. Bu o'rog'im bilan. Davay, davay, davay. O ana, Nima o ana eshigingni ochdim o'rog'im bilan. Buyog'iga. Urma. Bratishka, bratishka, bratishka. Bu yerda gapirib Yana bitta narsang tushib qoldi, bitta narsang menga tushdi. Qo'limga qaragin, qo'limga. Ha, sindirayotganga menga tushib qoldim. Ha, menga birov haqqi kerak emas. Buyog'iga bering. Ho, men birov haqqi kerak emas. O'zi tushgan o'zi ikki dona xasis boyda bu ham. Men esa saxiy boyman. Na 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 na. Akalar, короче, ana ustozmi, direktormi kelgan bo'lsa kerak, boya direktordan so'ravdik, hozir ukam chaqiradi. Onasini ochib qo'yibdimi? Va uka, shamollab o'tiribsanmi? Chiq. Va yur, maktabga borib kelamiz. Maktabga borgim kelyapti. Yere. O'qishing kerak sen. Sen kelajakda kim bo'lgan ana odam bo'lmoqchisan, ha? O'qishing kerak sen, ha? Siz ham o'qishingiz kerak. Men kattaroqman Mening uyqum sendan. kelyapti. Yaxshi, sendan kattaroqman. Kirchi, yurchi, mana bu yerda kelgandir. Ha, mana ketdi. Va assalomu alaykum, qorovulmisiz, kimsiz, direktormisiz? Boya boshqa kiyimda edingiz. Ha, direktorman, boya senlar bilan gaplashuvdimmi? Yana oldingdagi skinni o'zgartirib olibdimi? Boya men urgan, iflos basharangga qo'yag'im. Ha, skinini o'zgartirib olibdi-da, 5 minutda urma. O'ladi hozir. Va короче, qaysi xonaga kirakmiz? Ikkalasi, bittasi ona tili, bittasi musiqaxona ekan. Gaplashib chiqaylik biz ustoz bilan. Hali bo'yga kiravering. Ha, bo'ldi, davay, ikkalasiga ham gaplashib chiqamiz vaqt kelsa. Davay. O'qituvchilar bor, o'quvchilar bor ekan bu yerda. Assalomu alaykum. Qalaysizlar, o'quvchilar? Ha, senlar ham keldingmi bu maktabga? Ha, biz ham keldik. Assalomu alaykum, ochma. Chiqib ketib qoladi bu ustoz. Nima deyapsan? Xohlasam chiqaman, xohlamasam chiqmayman. Sen buzma. Tarakan usulida o'ldirib qo'yaman, tushunsanmi? Urma deyapman, Doniyor. Kaltaysan hozir. Bo'ldi, yurchi, narxonaga boraylikchi. Qoch. Hozir 5 minut. Ketdik, yur narxonaga. Bitta o'quvchi yo'q ekan. Assalomu alaykum, musiqa ustoz. Ha, qalaysanlar? Senlar menimcha bitta Alijon Gabi, bitta Doniyor edigan. Qayerdan bilasiz, folbinmisiz? Tarakan usulida o'ldirib qo'yaman deysiz, siz ham. Ha, biz ertaga qachon kelamiz bu maktabga o'qishga? Havay, bo'pti ustoz. Urma kaltaysan, yur. Ketdik bolalar, короче, biz maktabda ham hal qildik уже. Uraverma deyapman men Urilib senga. ketyapti. Hozir bitta uraman, keyin urilib ketadi. Bir gapirishasizmi bir aytishga? Yur, tez-tez uyga. Men уже uydaman почти. Men sen orqangdan qanaqa uydasan? Bildi, men uydaman, короче. Короче, Hey yo, bola, короче, bugun sizlar bilan nima qilyaptiman bu? Hozir kaltaysan sen, tushundingmi? Qayerdan o'rganding bunaqa uyasiz qiliqlarni? Hozir mana shu videoni kinomga tashlayman. Ana keyin bo'ladi deb hazil bola. Короче, bugun biz qoch oldimdan video ketyapti. Ne fakelim sindirding? Короче, akalar, bugun sizlar bilan biz maktabga borib hal qilib keldik. Video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'linglar. Короче, Hammaga bolalar. xayr bolalar. Like bosib, obuna, подписка bo'lib qo'yinglar. Xayr, короче, ko'rdilaringiz uyimiz boymiz, короче, xayr. Hammadan boymiz.